Manga katta boru, hamma qizlar chiroyli. Chiroyli gulli gulli ko'ylaklar kiygan, sochlari укладка qilingan, bo'yangan, mazza qilib chiroyli qiz bo'lib ko'chada yuribdi, aylanib man bo'lsa yotib. Manam gulli gulli chiroyli ko'ylaklar olib qo'ygandim. Sochlarimni jingalak qilib, mazza qilib ko'chani aylangim keldi, chiroyli qiz bo'lib. Бля, tom ketib qolibman yotirib uyda. Hamma yozyapti, tushuntiramiz mani qo'rqitaman deydi. Qizlar alam kelib ketyapti, nima qilmay bahor kelsa qizlar unaqa chiroyli bo'lib ketadi. Mana bir haftadan keyin yechtirib olib burnimni, keyin gaplashaman sizlar bilan. Voy, birinchi rostdan yig'ladim de. Keyin kamerani yoqqandan keyin kulib oldim, hazillashib. Birinchi rostdan yig'lab oldim, tavba qildim, jinnimanman deb. Voy, mazza qilib yuribsizlarmi? O'zi hammada shunaqami, qaranglar. Man birinchi tishim vener qildirgan paytim hamma tishiga qarayverdimda. Voy, anavi tishi sop-sariq ekan, vener qildirish kerak ekan, aniki qiyshiq ekan, vener qildirish kerak ekan derdimda. Tushunasizlarmi? Ungacha anaqa bo'lmagan kompleks sezmaganman tishimda, lekin chunki manda tekis bo'lgan tishlarim shunda ham chiroyli bo'lgan. Ну просто endi yanayam anaqa bo'lishi uchun qildirganman. И hozir mana burnim shu paytgacha o'zimga bilinmaganda, и hozir qilindiyu endi burnim. Endi boshqalarni ko'ryapmanda, reelsdan qayerdandir chiqib qolsa, burni qiyshiq ekan, qildirish kerak ekan deb hammani burniga e'tibor beryapman. Hammada shunaqami, qayerdadir nimadir operatsiya bo'lgandan keyin boshqalarni ham именно o'sha yerga qarashadimi? Man, конечно, faqat chiroy uchun qildirmadim, bilasizlar, anaqa uchun, nima, nafas olishga qiynalganim uchun. Ну, конечно, keyin chiroy uchun. Shunaqami sizlarda ham? Ishtaham nimagadir zo'r bo'lyaptida, lekin ta'mi hali unaqa zo'r bo'lmayapmi. Zerikib ketdim, o'shaning uchun nima bo'lib qolsam история qo'yaveraman, hayron bo'lmanglar. O'shanga hozir endi mana bunaqa kichkina burgerchalar bor ekanu, shunaqa burger etdim, o'shani yeb ko'rmoqchiman. Aytaman qanaqaligini, xo'pmi? Dadam, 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 dadam. Rosa internetda ko'rib qoldim. Rosa yegim keldi. Mini burger. Bismillah, sesini chiqibdi. Bismillahirrahmanirrahim. Yaxshi.